Alo, o, labbay, aka. Bolalar, logbooklarni hammasi joyidami, yo'qmi, bitta tez ko'rib beringlar. Hozir polis quvlab keldi orqamdan, to'xtatdi mani. Ne unaqa bo'ldi, aka, tinchlikmi? Ha, logbook so'rayaptim. Ha, to'xtang, aka, endi ko'raylik, logbookingiz nima bo'lgan. Oxir aytmoqchisiz. Voy, aka. Alo. Assalomu alaykum, Zafar aka, yaxshimisiz? Bolalar, logbooklarni hammasi joyidami, yo'qmi, bitta tez ko'rib beringlar. Hozir polis quvlab keldi orqamdan, to'xtatdi mani. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. To'xtab, aka, bexavotir 10 ga qo'yib turing, birinchi bo'lib. Bu yoqdan chek qilma, aka, siz logbook'ingizni. Bo'ldi, agar hozir send qilish so'rasa, bemalol send qiling. Agar nimadir muammo bo'lsa, bizga aytsangiz, biz bu yoqdan send qilib qo'yamiz, aka. Men bu yerdan hozir logbook'ingizni hammasini chek qilyapman o'zim uchun. Xo'p, hammasi to'g'ri turibdi, aka, logbook'ingizni. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Agar nimadir muammolar bo'lsa, biz shu yerdamiz, yordam beramiz, aka. Level Ildi.